Apple telefonlarni emas, soddalik va uslubni sotadi. Rolex soatlarni emas, maqomni sotadi. Lego shunchaki o'yinchoqlarni emas, ijodkorlikni sotadi. Bizlar sizga xonalar aro shunchaki to'siqni emas, sifatni sotamiz. Assalomu alaykum, premium sifatni qadrlovchi mijozlar. Bugun sizlarga ko'rsatib o'tadigan eshigim Gurlan Do'simbiydan Bektursun akamizning eshigi bo'ladi. Eshigimizning materiali 08 lik shoy цвет da bo'ldi. Обклад штапик lar. Har doim maqtab o'taman, обклад larimizning tiylarida ochiq щель lari bo'lmaydi. 45 kesilgan joylar ham ko'ngilda xira qilmaydi. Birga bir o'zi bo'lib chiqadi. Bizlardan eshik xarid qilgan mijozlarimizga qulaylik yaratish uchun ana shunday замок larni бесплатный qo'yib beramiz. Yetkazib berishimiz, o'rnatib berishimiz ham tekin bo'ladi. Siz shunchaki eshigingizni buyurtma qilsangiz bo'ldi. Kimga shunday eshiklar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizlarga murojaat qilishingiz mumkin. Har doim bunday sifatli, ideal tarzda yetkazib o'rnatib beramiz. Sarvar O'zi eshiklari, kelajakni sifat bilan quring.